Assalomu alaykum hammaga. Propanni topib chiqdim. Chang bosib yotdi. Bizga xudoga shukr. Ancha yillardan beri gaz bor. Propan ishlatmaymiz. Shuni hisobiga pechkalarimiz ham aslida gazga moslashgan. Endi sizlarga propanga eng ekonomичный bitta variantni ko'rsataman. Mana shu gaz, mana. Ikkitalik garyoka. Tortishlari zo'r. O'tgan safar test qildik, bu safar endi hamma xatolarimizni to'g'rilab anaqa qildik. Shu gaz. Endi bu dachik, по-моему, 70 gradusgacha ko'rsatadi. 70 dan ziyodini ko'rsatmagan, turishga qotib qoldi. Endi qaranglar. Eng e'tiborli joyi mana 2 metr narsa. Mana. Bu anchadan beri yonib turibdi. Endi yoqqanimga где-то 15 minutlar bo'ldi. Mana. Dimoxod mana. Dimoxod. Mana. Mana ishonmaganlar uchun mana. Bunday qilib ertalabgacha ham ushlab o'tira olaman-da. Mana. Mana shunga nima deysizlar masalan? Отопленияsi yo'q akalar. 70 ga qotib qolgan. Mana shu o'rtalargacha 1,5 metr joylari где-то mana bag'la o'zi qo'lni kuydiribdi. 60 gradus bor mana shu yerlari ham. Ag'iga borib o'zi bemalol ushlab o'tiraverasizlar. Bunga nima deysizlar? Bundan ekonomичный propanlik men o'ylashim bo'yicha hech narsa bo'lmasa kerak. Bu propanni eng KPDsi baland pechkalardan bittasi bo'lib chiqqan. Mana shunga bitta izoh qoldiringlar akalar, nima deb o'ylaysizlar bu pechkani? Seriyni chiqarishni boshlayman, endi hammaga ham отопление yo'q. Propan ballonga men buni bo'shatishim kerak. Undan keyin toshni rasxodlarini test qilib aytishim mumkin. Lekin hozirchalikka bu eski ballon ichiga o'zining gazi bor ekan. Shuni oldim. Og'ir kondensat bosib qolgan. Yonishi ikkitalik garyokaga mana shu yonibdi. Bu necha santimetr bu? 1,5 santimetr yonibdi. Fikrlaringizni qoldiringlar akalar.